İctimai tarmoqlarda mashhur aktrisa va Valijon Shamshiyev o'rtasida janjal yuzaga keldi sarlavha ostida ushbu video lavhalar tarqaldi. Qanaqa chaqirish kerak? Bir o'qiganmisiz? To'g'risida ozgina bir muammolarni bilib, og'ziga qarab gapiring. Og'ziga qarab gapiring. Yo'q, men og'zimga qarab gapirmayman. Qarab gapiring deyapman. Men sizga to'g'risini aytaman. San'atkori sahnaga chaqirayotgan anaqasini o'rganganmiz. 17-chi nomerda chiqasiz. Nimaga 17? Oldingi safar ham konsertni meni oxiriga turib qo'ydingiz. Shunday yozdim. Yo, menga qarang, to'xtang. Nimaga? Men birinchi safdan ochib berishim kerak. Sportmenni sportdan. Yo, nimaga shoshib turasiz? Yo, nimaga siz qanday qizingiz bilan o'g'lingizni boshiga qo'yib qo'yasiz, meni oxiriga qo'yasiz hamma konsertda? Yo, nimaga? O'chir ovozingni. Voy, menga o'chirdingizmi? Nima haqqi boraman? Yo, meni sansiramagansan. Berdim. Meni sansirama, nima qilasan? Nima qilasan, urasanmi? Yo, nima qilasan, urasanmi?